Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Yaqinlarim, judayam chiroyli xalatimiz eslatish. Qora rangda, razmerlari L, XL, 2XL, 3XL razmerlari bor. To'liq razmerdan. Bo'yni dumaloq yoqa ozgina tosh qilingan. Oxirigacha замок, yengi mannaqa кружева qo'yilgan, 3/4 рукава. Ikki yonida cho'ntaklarini ko'ryapsizmi? Judayam chiroyli qilingan. Необычный. Качество si zo'r, hozirgi havoga va qishga maza qilib kiyasiz. Kelaveringlar, kutib qolaman. Uyda savdo qilyapman. Качество yo'limiz, masalan, 604dan Шахтёрский ga yetmasdan Maydon marketda tushib qolasiz va 5 minutlik yo'l bizni uyimizga. Telefon qilsangiz, chiqishim ham mumkin. Kelinglar, kutib qolaman. Bo'lib berishga ham beraman. Kelishamizda.